Assalomu alaykum. Avtoshahar va Zuhur News kanal obunachilari, sog'misizlar, sog'omonmisizlar? Namangan mashhur bozoriga keldik. Ancha bo'ldi syomka qilmagan Ford Transit'larni bir ko'ringlarcha. Like bosib qo'yasizlar. Boshlaverdik-a, vaqtlarni ko'p olmayman. Mana Abdulbostakadan yangi repertuar, aytgancha o'rtoqlar, bozorni ko'rib turibsizlar mana. Klientlar ham shopirlar bular menimcha. Bozorga olib chiqinglar kelmasa, ko'pchilik sotyapti. Ancha klientler ham butun o'sha obuna bo'lgan bizga xudo xolasa tepadagi raqamga murojaat qilinglar, internetga qo'yib beramiz mashinangiz texnikangizni. Ko'pchilik sotdi, xudo xolasa. Endi bozorga olib chiqinglar, gazni qo'yib, zbortolar qilmasalar, mana bemalol uyda mazza qilib damdol sotaverasiz, mana aloqaga chiqib olasizlar. Xullas, boshlaveramiz. Abdulbosit aka, nima dedik? Ford Transit qachon buni tandirdan chiqarib yubordik endi? 15 baza, yaqinda chiqdi. Yaqinda chiqdi. Buni syomka qilganmanmi, qilmaganmanmi? Yo'q, qilmaganman. Ko'ringlarchi, voy, yigitdek qilib qo'yibsizlar ha buni. Yili nechchi ekan aka? 93-yil. O, balonlar yangisidan shekilli, bu yangi stilda shekilli, bir boshqacha. Nivaniki o'xshagan. Karerma degan borku endi to'shib yuktoshiydi. Ha. Ajir o'rniga o'xshatishdi. Hoy, maladets. O, sariqlar sotib yubordingizmi? Sarala Ninaga chiqib ketdi. Yo'q, gap yo'q. Obshivka, inonim, chexol, hamma yoq bo'pti aka. Ha. Ana. Onni kapremont. Onni kapremont. Bu gidravlikami bu? Gidravlika. Gap yo'q. Endi manaqini uzunroq qilibsizlar shekilli aka. 3.5 da orqasi. Oba, 3.5 kontenerdan pishiqqina qilib 3.5 metr eniga 1.95 alkan 2 metr ekan. 2 bo'la beradi bunda. Hop, gazini aytingchi aka endi. Gazi 80 TL. Bitta? Yo, og'ida ham bor. 160 ta. 160 tami, 2 tami? 160, 300 yuradi damligi o'shanda. Voy, maladets. Hop, ramasini aytavering aka. Rama konteyner. Uzaytirilganda? Yo'q, mana shunda uzun bo'lgan o'zi. Hozir ramash konteyner materialidan bo'lgan. Shunaqami? Ha, bo'ldi. Kardandan uzaytirilmagan, o'shanda o'ziniki. O'shanda turibdi o'ziniki. Dilingni boshda bo'lganda. Tentga bo'lganmi ruxsat aka? Ha, tentga bormi? Fordoblarigacha ham bor ekan. Voy, maladets. Gap yo'q. Оружиенныйда? Ha. Yashang. Mana mashina. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilaverasizlar. Qani, necha motor bor? 59. 59 qani, bitta ko'rsatingchi aka. Telefon qilaverasizlar, shu qanaqa Ford kerak bo'lsa, mana shakarda chiqadi. Так, 59 motor. Qo'sh baloni ham bor, o'yda turibdi. Qo'sh baloni ham o'sha bortlisi bor, ha? Yangi qo'yibsizlar buni. Ha, yangi qo'yibsizlar buni. Xullas aka, bir boshdan so'ramaylik. Ishga tayyormi? Tayyor. Ha, aliga. Men aytdim, bunaqa, bunaqa degan narsasi yo'q. Bu yoqqa keling. Bo'ldi. Nechta pulni berdik aka? 9000 deyamiz. 9 kam bor. Yengilatamizmi? Yengilatamiz. Qo'sh balonlarni aytasiz, sep. Yo'q, qo'sh balon buni tepishaveradi. 15 baza bu. Ha. 9 kam bor, ani kelishaveradi aka. Naqd pul bo'lsa 7 ga ketaveradi. Yo'q. Ha, ha. A o'tgan yili sotardilar. Yo, 7.5 dim. Ha, mana nakarlar oshib ketib qoldi. Ha, bo'ldi aka, xo'p. Kelishlar-da aka. Kelishamiz. Nima bormi? Variant, parter degan narsalar. Biror oyga qo'yib beraylik. Biror oyga variant qilib beraveramiz. Qani, beringchi telefon raqam. 740. Nechilik? 90lik. 90lik 740. 0096. 0096. Yana bittasi bor, 350. Nechilik? 91 lik 350. 0096 ya. 0096 Abdulbosit aka deb murojaat qilaverasizlar. Turidan bor bu yoqda. Kerak bo'lsa tovib ham berishadi, aka. Telefon qilib, mana shuning ichida bu tirishchiliklar, mana shu o'zlari yasab, ha, shunaqa qilib mana sotadilar. Aka bozorimizni bersin. Bo'ldi. Rahmat. Kimnikini olamiz, syomka qilamiz. Qolaga kelay. Syomka qildirmaysizmi? Yo, mana qizilni qilaman. Voy, maladets. Buni biz aytib beraman. Xo'p. Xo'p, bu endi qizil aka. Assalomu alaykum. Ooo, qo'sh balon, qo'sh balon mana. Xo'p, nima dedik buni? Qachon bo'yasaldi aka? Yuk tashidikmi? Yo, yaqinda chiqdi. Yaqinda chiqdi. Voy, maladets. Turishini ko'ringlar. Endi gazelga yetmaganlar mana Fordga qiziqib qolaverasizlar. Merski yetmaganlar ham Fordga qiziqib qolaverasizlar.
Balonlar yangi qo'yilibdi. Orqa qo'sh balon. Bu gidravlikami? Gidravlik. Gidravlika rol. Hamma yo'g'i mana masla qilib qo'yishdi aka. Inshaalloh. Hamma yo'g'i mana tayyor ishga tayyor qilib mana chexol, taglari polni hammas. Xullas, necha metr aka bu? 380. 380 mi? Ya mana pishiqqina qilib yasaldi konteynerdan. Ramalar butun aka. Gaz balon qanaqa endi? 80 tane 2 tane 160 tane 300 euro deyişti Abdülbaksa'ya siz kem şuna kadar yürür ha? Ha? Kızık bu orasılar kardanlar hemen sözünü ki ha? Ha? Şuna kadar gazel mi olsun? Yap yok bu oldu bu oldu ha bu tintike ruhsat kayıtacı khas ha? Bu ara yılı neçi dediniz? 89 yıl amortizatorlar. Necha motor aka? 59. Qani shuni ochinchi aka? Shoxli motor deb shuni aytadim aka. 59 motordan. Nima qilay aka endi buni? Bittalab so'raymi? Yo, obshay tikib qo'yasizmi? Bo'lsa kamchilikni aytib qo'yaqang aka. Mana aytdi, bunaqasi boraman degan joylari bormi? Yangi motor. Yangi. Dekami ko'z. Buni nima dedik aka? Salom bo'ling, aka. Yaxshi bo'lsangiz. Nima dedik buni aka narxini? 9.5 ming ozmos kami bor. 9.5 ming ozmos kami bor. Bo'ldi. Variant barter degan narsalar aka. Naqdga. Akalar kelishaverasiz, 9.5 deyaptilar. Narxlar ham oshyapti endi. Ha, nima oshmayapti endi? Ko'ryapsanmi? Yo'q, oshyapti, bilmayman. Tushirib olaverasizlar, xudo xolasa. Endi Damaslar 10 mingni o'tyapti-yu, to'g'rimi aka? Nima deysiz? Bering telefon raqam aka. 97-lik 739 2334. Ismingiz nima aka? Muhammad harakati mavjud qolaverasizlar. Dokument muammo yo'q. Boshqa bormi aka? Yana bormi? Ular tayyor emas. Tayyor emas. Bo'ldi aka, bozorni bersin-a. Rahmat. Xo'p, bozorni bir ko'rsatib keting. Zil, zilga aka alohida o'tdim, xudo xolasa. Hozir men manolarni tinchitib olay aka. Bozorni bir ko'rsatay. Mana gazellar ham bor, Isuzu gazel, avtobus ham bor aka mayli. Bu avtobus yuk mashinalariniki shekilli. Gazel denesen etip ötü ortalar halaga eski videonu koyuyapsız koyulgen videonu koyuyapsız kamen kub bol yaptı akalar o kadar iki de kanalga koyul yaptı bitti kanal Zuhurdan Uz bitti kanal ne deydi Aftoşahar Zuhurdan Uz'da 50 bin dedi aşağı abunatçı var Aftoşahar'da 100 bin dedi aşağı abunatçı var har bitta ikkala kanalga o'sha bittadan qo'yiladi. Qayta qo'yilgan yo'q, har bitta kanalga alohida qilib qo'yilyapti. Endi bu kanalda ko'rmaganlar bor, bu kanalda ko'rmaganlar bor. Endi aytib yurmaysizlar, endi ko'rganlar bo'lsa, lekin bitta kanalga qayta-qayta qo'ymaymiz, ikkita kanaldan qo'yyapmiz. Hozir qaysini? Avtobus. Bu yuk shekilli. Yuk furgon qilingan. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Sizmisiz? Nima dedingiz aka mashinaga? Bitta ma'lumot beringchi endi buni. 2010. Xo'p. Motor korobka zo'r, radiator zo'r. Qanaqa motor bu? O'ziniki siz avtobus o'ziniki. Siz avtobus o'ziniki. Polni kuzib qo'yib, usrini qilingan taglarni. Qancha yukka mo'zellarga aka endi buni? 8 tonna. 8 tonna gap yo'q. Ko'raylikchi, bular gidravlikka rullarmi? Hop, ana ichlari. O, spalni qilib aka orqasini. Dam olib ketadigan joylari ham bor. 2010 bo'lsa aka, qancha probeg yurdik endi bular? 450 endi. 450 halol-a? Halol. Gaz balon nechta aka? Gaz balon ko'tdi, tapetda balon bu. Bitta 80 talik ko'tdi. Aybi balon xolos. Balon ekan-a, aybi. Balon, to'tta balon. Oldi normal ekan, orqa ekan. Orqa balon qo'shdi. Orqa ochilami aka? Seni bitta ko'rayuch yukxonani. Ha, Isuzu. Aybi orqada to'tta balon aka. Qani taglari konteyner taxtasidan qilinib, mana yonlari chiroy tepasi ochiq mana. Bemalol mol qo'y yuklasa ham misol uchun
ot sig'maydi, sig'amaydi, ne? Sig'adi. Demoral tepasida havo ham olib ketaverar ekan. Mazza qilib. Ular shunaqa qilib moslangan ekan. Aka, endi bunga dokumentlar bo'lganmi? Bo'lgan. Kamchiligi yo'q, xudo xolasa. O'sha balondan tashqari, ha? Balon ham ichida qo'ysa bo'ldi, bag'i yaxshi ekan. Nechta dis gaz balonda? 6ta gaz balon, 4ta tarpetka. Aha. 2ta 80 talik. 2ta 80 talik bo'lsa 160 ta, 200 ta. Shunaqa 360 ta bo'lamiz-ku. Shunaqa. Qancha yuradi aka shunday? 300 yuribdi. 300 yuribdi. Bo'ldi. Qani endi aytingchi narxini. 16 ming to kelishtirib beramiz. 16 ming kami bor. Kami qancha ekan bu? Qancha so'rayapti bir bilaylik. 15 dan 1.5 ming qilishdi bermadi. 13.5 mingga bermayapsiz. 15 dan pastga kelishlar lekin. Yetmay qolsa-chi aka. Variant qilib beramiz. Barter bor. Barter bor. Barcha devga barter bor. Bor. Eshitdinglar, telefon raqam bering qani. 93 261 20.02. Ismingiz nima aka? Bobur. Bobur janoga murojaat qilasizlar. Dagi men yana so'raymiz, muammo yo'q. Umuman behuda bo'ladi. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Ha, xo'p. Xo'p, davom etamiz. Ancha, ancha gazelda ham syomka qilib ketaylikmi mumkin. Fordlarda, mana qanaqa mashina ekan bu. Bu Assalomu alaykum, amaki, yaxshimisiz? Qanaqa mashina bu endi, amaki? Bu Lanos degan mashina ku, Lanos. Lamas. Lanos mashina ku. Qaydiki ekan endi bu? Bu asli koreyski. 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 Bu koreyski. Konditsionerlik, gidravlikalik, airbag, hamma narsa bor. Hamma qulayliklari bor. Hamma qulayliklari bor. Mana bu rushnik. Nechtalik? 100 ta metan gaz bor ku. Yili nechi ekan buni endi? Yili 2014 yil. 2014. 2014. Yaxshi. Kraskasi. Buni kraskasi mana shu eshigida bor xolos, o'zi. Probega 198240 halolmi? Halol. Halol. Dokumentlar muammo yo'q-a? Tayyor. Nima desa nima qilamiz? Bu o'zimiz motor shekilla? O'zimiz u atom koneksiya motor. Bu o'sha Ford Courier Escort'larga o'xshagan ekan-da, qani. Mana shunday kelgan. Mana shunda zavod chiqqan. Gibrid motor deydimi? Gibrid. Sons gibrid motor. A, demak, zapchastdan o'zimiz zapchastlar ekan-da, demak, a? Nexia ekan-da, va? Ay, yashang. Yukxona qancha yuk olyapmiz endi bunga? 1 tonna yuk ola. Hali bola tushungan ekan. Ochingchi orqani. Orqasini o'zi ko'pam nima qilamiz yo'q. Nima deydi boshqami? Kamera chiqaramiz yo'q mana zavod esa. Tayyorlangani yo'q. Demak, bitaniga bitta list qilib, aka. List qilibcha bo'ldi. List qilib nima qilsa, mana yuk tashuvrasizlar, akalar, ukalar. Pikap puliga qancha dedik endi, amaka? Puli shu 5300 deyapmiz. 5300 kami bor. Qancha kam aka endi bu amaka, endi kelishtiramiz. 5000 ga berib yuboraveramiz. 5000 bersin unib ketsin, ha. Yetmay qolsa-chi, bir 3000 pulim bor. Kelishamiz, ha. Qani telefon raqam beringchi, qiziqqanlar bo'lsa telefon qilaveraman. 94lik. 94lik, ha? 549 549 00 00 01 01. Ismingiz nima amaki? To'ymurod. To'ymurod aka, marjo turasizlar. Dokument muammo yo'q, ha, xudo xolasa. Muammo yo'q, qanaqa dokumentatsiya bo'ladi? Bozoringizni bersin, ha. Rahmat. Mana qanaqa mashina sizda, aka? Yili nechchi buni? 2012. Lada nima ekan aka? Priora. Ha, Priora. Ya, yo'q. Universal bu. Uzundan ekan-da, aka. Xo'p, nima deysiz aka buni? Kraska qanaqa aka bunda? Kraska mashina. Kapot oldi shunday chap tomonida bo'lgan mashinagacha kraskasi bor. Mashinagacha kraskasi bor. Vallohi aka. Mana shu taraf ha? Ikkala eshigida bor. Ikkala eshigida bor. Bo'ldi. Xo'p, yana nima deysiz unga? Bularni nima qulayliklari bor aka endi? Qani? ABS bordir aka. Motor nechchilik bu? 16 motor. Konditsioner ham bor ekan-a? Konditsionerlari bor. Ishlatib olsa ishlaydimi? Ishlaydi. 5-6 ming. Aka, shuni kapotni bekitingchi, bir videoni ko'raylik-chi. Baba.
Priora dediniz ha? Priora'nı bu hatchback var yani dedi mi? Universal. Hop, oynayla kunupki eken ha? Bakı oylara bana kontrol var eken. Hidravlika rulu eken. Probek kanak eken. 238.000. Yılı neçe dediniz? 2012. Salon mezakı ha? Çekollar zordan takıp koyuptular bana tagilariga. Onun da poliklerden koyup tablolar hani PNL monitor bilan ko'ringlar. Slitr ham qo'ygandirsiz ha bunga? Slitr ham bormi? Yo'q. Qiziqqanlar bo'lsa hozir pulini, telefon raqamlarini olib beraman. Bu gaz gaz yuradi aka. Gaz boradan yechorgandan. Tayyor gaz balon qo'ysangiz uradi. Ochilikchi. Ha, gaz balonda yechib qo'yilgan. Qolgan reduktor komplekt ham yo'q. Gaz balonda yo'q lekin. Olib qo'yib olar, ha? Gaz dokumenti ham yo'q bor. Hozir benzinga keldingiz-da, aka? Benzinda yuradi. Bo'l. Rasport ham ko'p emas. Mana ana sumkasi, ha, bu nima deydi? Yo'q, bu o'zingiznikimi? Haligi zavodsiz bo'ladigan sumkalar. Ana, mana ko'ringlar, zapaska ham yo'q, mana dam kiratlarigacha. Bo'ldi mana ko'rdik, pul nima deysiz? 4.5 ming kami bor. Qiziqinglar mana o'rtoqlar mana. To'g'risi Nexus 2 da arzon ekan. Nexus 2 lar qancha? 5000 shunaqa. Nexus 1 mana zato ABS bor dedingiz-da? ABS. Kondisionerda endi rostlab olsanglar bo'ldi. Просто gaz balon yo'q ekan. Xullas kelishasiz, yetmay qolsa-chi aka. Qo'yib beramiz bir ekvaga. Yo'q, yo'q aka. Naqdga. Bo'ldi. Vering telefon raqam. 95lik. 127. 027. 0407. 0407. Telefon qilaverasiz, ismingiz nima aka? Abror. Abror akadan murojaat qilaverasiz. Dokument joyda? Dokument ham o'zimda. Uy Namanganda aka? Yo'q, Andijondan. Andijondan akalar. Ha, endi bunga ham bitta chiroyli qilib navorat qilib olsak, maza ochilar, to'g'risi. Bunga bari. Meni shaxsiy fikrimdan bitta sakani qo'yib, diskalardan aka. Orqani chicha pasaytirsak, mana kapotda вообще aytib oradi, tonirovkalarni qilib olsak. Mayli aka, kapotda. Har hafta internetda ko'raman, har hafta. Mana shu bolani ko'raman deyman, ko'rishdim sen bilan. Rahmat aka, yashasiz, sog'. Har hafta ko'raman. Yashang aka. Mana afsona tomodam. Yedingiz. Shu ko'raman shu bolani deyman. Mana ko'rishdim sen, nimalaring yaxshimi? Afsona emas bizniki. Avto shahar aka. Avto shaharim, nargi bolami deb yo'qasan. Qo'qon, Qo'qon. Ko'raman seni. Chunki mondan bilib qolaman-da, Namanganda ekan deb. Yog'ochlarda. Kanal nomi rada. Nima dedingiz? Avto shahar deb. Avto shahar va zo'r. Hafta şaharda YouTube'a kadarın çıkarmız. Labo kop çıkıptı mı? Labo onu. Bugün çıkarmız, keç keç oldu orası. Mayla arkadaşlar görmez. Hop, kuruylar çi. Bana yine ne çekin? Kurucu. 2010 yıl. Kreski kanı ha? Kreski. To'g'risi mashina qo'ygan 1 yil oldi, lekin bir joydan bitta bo'lganim ham boshqa. Tozami do'g'ingiz aka? Toza. Probek qanaqa aka? 313 ming. 313 ming. Puliga nech pul deyapsiz? 15 ming kelsa. 15 ming kami bor. Hyundai Porter 2 degan model ekan. Mana telefon raqam. Mana yozib qo'yibdan, mana ko'rib 93lik 198 63 68 94lik 852 63 68. Endi haliga nima deydi? Aytib qo'yibman, gapirman. Ko'zi xiraroq odamlar bo'lishi mumkin. Chunki kachisi yaxshi chiqmasligi mumkin. Shuning uchun ham aytib o'tib ketdim. Xo'p. Oynalar kunapka ekan. Endi bilasizlar, bu mashina vegan emas. Endi odamlar xalq qancha biladi. Gidravlika, sedan ichi hol, xullas. Ana Pioneer 313607 kilometr aka. Dokumentlar o'zingiz nomingizda. Aka, zavodski nech metr bo'lar ekan bu endi? 285 shunaqa. Qancha yuk oldingiz aka, maksimal? 3 tonna mashinadan. 3 tonna. 2.5 3 tonna atrofida. 2700 kg.
3 tonla aynı merkez olardı. Ne dediğimiz gaz balonu? Ne işte ki bunda? Metan 100 tane de 2 tane. 200 tane. Kaç yıra şu motoru? Okay? Şunga. Meneki ağzı cihazda bereket bir ağaç koyayım ben. Aha. 220 km yürüyemez. 220 km yürüyemez. Bu oldu. Bunun tenti yok mu? Tenti yok. Borkta tenti hazır yani. Ha. Dokümetizde bulgan, lakin yok. O tenti hazır. Bu oldu. Bu oldu. Ama bütün dur hake. Bu oldu. 15 km vardı yapsa. Hake bir 10 bin pulu olsa ki. Hake bir 3 eski olamaz. Pul kerak sizga. Bo'ldi. Bering telefon raqam oldik. 93lik 198 63 68 telefon qilinglar. Ismingiz nima edi? Xurshidbek. Xurshidbek aka murojaat qilasizlar. Aka bozoringizni bersin-a. Rahmat. Mana ko'ringlar-chi. Dokument joyida hammasi, ha? Bo'ldi, bo'ldi gapni. Xo'p, nima qilamiz endi? Gazilla alohida video qilamiz. Mana dubl salonlar bor ekan. Ha, changanni. O aka, hozir, hozir. Yine ne içecek ya bunu? Selamun aleyküm. Bunu aldım. Ha? Aldım mı ötken sefer? Şimdi Omega'la olaylıkça selamun aleyküm. Aki aşımız sınırsız. 2014 yılı tanga ne aki? Niçin motorluk değil aki bunu? Bu Spark motor bir sülük aldım. Aa, motor almışken. Spark motoru. Yok yok. Kuloliler yandaki bu mekanik ya bu. Mekanik. Pultu var gene. Doğru pultu. Oldu gap yok. Dubul sanan ortalı bu. Kızı kıylarçı 2014'la pulu geniş pulu yaptı zaten. 8000 kemiz o. Kras kesici bunu. Kras kesici. Bitti bu. Bitti bitti bu. Yani bana onda takı takı. Bu da ki bu ortada. Bitti. Bortu dubul kabinlerinkinden uzun roksa. Ha. O 2 metre bula dubul kabinlerinki. Bu te hoşgeldiniz ya şimdi çıkam. Aha. Ho bunda bir de var akalar ukalar. Endi zangla yaptı ya bunda çirmapti aka. Yo. Bunga bitta listdan qilib chiroyli qilib qo'ysak buni yangi deb mana buni yuraveramiz. Xudo xolosa zapaskasi bor ekan. Mana bunda qala bilan moslab tayyor qilib qo'yishibdi. Bu armaturaga ham aka. Yog'och hammaga chiroyli qilib ishlanibdi mana bu. Moslangan mana. Qurilish mallar kuruluş ki ya. Gene bize mal koyu taşı gani ya. Herkes şaraitı var ya gene. Ana. Zor. Hani kızı kıyılarca gaz balon kala kaya ki. Gaz balon 100 lira. Temir gaz balon ha. 250 lira. 250 300 lira uğradı. Herkes maşan deme kamı var şimdi. Kamı yok. Fakat minik. Motorda muamma yok. Bir dakikaydı. Dikin kapla bulmayı da ki. O da halası. 8 kamı var. 3 yıl mündeyiz. Yukarıda sırf olmaz ha ki? Kazan saydı, kokum boyu. Kazan saydı, bana şeyde bir tane daha girmiş ha ki? Ya ben bir şey yapıyordum, benim abim. Valla. Uzun tutar ama. Hop. Hani verin telefonu ha? 97-230-10-05. 97-230-10-05. İsminiz ne ki? Azam Bey. Azam Bey geldim, mazut programda. Herkes mi kendim var? Bu dokümeti zor mu ha ki? Dokümeti mu yok. Tentike bu mu ya? Tentike yok. Tentike. Tentiga tek pasport ko'rilgan, tent nima qilinsa bo'ldi. Ha. Dokumentida bor. Bor. Tent yo'q deyapti. Ha, bo'ldi. Bozoringiz bersin aka. Sizniki nima bu? 8000 kim bor? Ha, aka assalomu alaykum. Mashinangiz yili necha ekan buni? 2000, bu ham 2014 dubl salondan, ha? Ha. Ko'ringlarchi. Kraskaga nima deysam aka? To'g'ri. Qayerda bu? Ajrit qilingan. Ajrit qilingan. Bo'ldi. Ha, qiziqlarchi. O, balonlar endi rabochiy ekan-a? Rabochiy mana. Puliga nech pul deyapsiz? Puliga bo'ladigan qarasam 6800. Bo'ladigan. Yana kana kirishib beraman. 6800 ozmas kam bor. Ozmas kam. Ja, anaqa. Endi necha ekan? Aytmadim-da. 2014 ekan. Necha motor dedingiz buni? 69. 69 ta. 100 tan bo'lgan gaz balon. 90 tane. 90 tane. Temir. Oldu. Hı? Kuruyorlar şey. Mekanike bulalım değil mi bunlar? İşte kama 2014 lar şu mekanike bulan çıkardı. Yani sonra olur. Belki gider herhalde ki bu rüzgar turba gendirdi.
15 okey. Kata motor. Kata motor. Hop, 68 ta dediz ha? 69 ta. Pulu. Pulu 68. Kam bora? Bering telefon raqam. 93. 93'lik. 675. 675. 67-76. 67-76. İsminiz nimaydı? Davlat Ali. Davlat Ali kadı mevcut profesörler. Yine var bunlar. Ha? Katta motordan değil ya. Katta motordan var. Ha, onun da ne kadar bu oldu. Aki bazı arzu verirsin. Rahmet. Onun da kimiydi zorun bunu? Bu oldu. Rahmet. Tek. Aki bunu ne yapayım sizden mi? Yedin etçi bunu. 15. yıl. Kras kaç çak? 2015 yıl. Olatı bana yakışı bunun. Tintli var eken. Tintliyse ki kızıktım. Maşteki de var halas. Maşteki de var halas. Bugün cöylere yakışı. Ha? DTP diken var mı eke bugün? Var. Nişte motor kaçı nişte? 69. 69. Kızıklılar. Motoram yangi bu yılda okuyor. Motorum yangi, muammo yo'q, xudo xolos. Yangi ali, motor qilindi. Bu aka oynaylar knopka ekan bunda. Kondisioneri bormi buni? Kondisioneri bor, lyuksdan ekan da, bu rulchi. Mexanik. Mexanik. Dubl salon, kondisioner bor, hamma yo'q buni. Mexanika peredachasi, rul mexanika. Probeg qanaqa ekan? 181. Halolmi? O'ziniki? 181 ming. Yaxshi. Hoba. Mana tentlari ham zo'r chiqibdi, aka, tentlari ham zo'r chiqibdi mana. Magazini borlar, umuman qopli yuk tashiganlari ham yaxshi. Qo'ymol tashilmaga. Qo'ymol tashilmaga. Xonadan beyda bor xolos, yonlarida yo'q kraskasi. Yonlarida yo'q. Turupida ham kraska bo'lmaydi. Aka, bitta endi bunga list qoplab olsa bo'ldi ekan-a, taglariga. Chatga turadi. Xo'p, ya listi bormidi aka? Yo'q. Zapas gazı var ekan bana. Nechta gaz bo'lar ekan? Bitta 80. Qancha yurasiz aka shunga? Dandiga 220 gacha yetdim. Oxirga Buxoroga. Demak, 180 200 ekan-da shaharga. Bo'ldi, pulini aytingchi aka. 10 ming kami bor. Ozgina. Yetmay qolsa-chi aka. Bartar yo'q. Bor. Rama butuna. Naqshdir bizni 9 dan tushib beramiz aka. Kevasta. Bering telefonni. 94 lik. 942. 33 30 telefon qilasiz. Ismingiz nima edi aka? Zohiriddin. Zohiriddin. Ada shakarlar, Zohiriddin do'stimiz bilan. Aka bozorni bersin. Ha. Xo'p, o'rtoqlar, nima bo'lyapti? Qalay, nima deydi, bir baho beringlar obzorlarni. Endi nima deydi? Ko'pchilikda fikri bo'ldi. Aka ko'p Dura salomlash ko'payib ketdi deganlaringa o'shanga mashinada stilni olib ketyapman. Assalomu alaykum deb mana qanday syomkani qilib ketyapti do'stlar. Shunga endi like bosib qo'yasizlar. Endi bosmasalar ham mayli endi bizga haligisi yo'q. Просто endi sal просмотр ko'paysin deyapmiz. Shu endigi navbat keyingisi Xudo xolosa mana gazellar. Mana ham yonboblari bor ekan. Arzonroq lekin unisini ko'ringlar. Yukxonani ham shu pishiqqina qo'yasashibdi. Mana gazellar ko'rishchi qanaqa bo'lyapti savdolar. Hozir kutinglar, sen qanaqa qilib chiqaramiz.